Assalomu alaykum aziz muxlislar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda O'zbekistonda janoza kuni ko'ngilsiz hodisa yuz berdi. Ekologiya qo'mitasi noyob Amudaryo katta kurak burunini ovlashga ruxsat bergani haqida xabarlar tarqaldi. Minor masjidi yaqinida ko'ngilsiz hodisa yuz berdi. Namanganlik ayol turmush o'rtog'iga rashk qilib jinoyatchi yolladi. Chilonzorda cho'lpon xotirasi uchun street art chizib ketildi va kunning boshqa muhim xabarlari. Toshkent shahri Yunusobod tumanida BMW avtomashinasi yonib ketdi deya xabar bermoqda Yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi matbuot xizmati. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, 2021-yilning 18-iyun kuni soat 19:30 larda Toshkent shahar Yunusobod tumani Khay ko'chasida 1986-yilda tug'ilgan haydovchi BMW rusumli avtomobilni boshqarib ketayotib, ushbu ko'chada joylashgan Minor masjidi yaqiniga yetgan vaqtida dvigatel qismida qisqa tutashuv bo'lganligi sababli avtomobilni yo'l chetiga to'xtatgan. Qisqa tutashuvdan so'ng yong'in yuzaga kelgan. Yong'in natijasida tan jarohati olganlar yo'q. Avtomobilga zarar yetgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar berishicha, yong'in qutqaruv guruhi voqea joyiga soat 19:38 da yetib borib, ko'rilgan choralar natijasida yong'in soat 19:40 da to'liq bartaraf etilgan. Mazkur hodisa yuzasidan Yunusobod tumani Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilib, yong'in yuzaga kelish sabablari o'rganilmoqda. Bundan avval Angrenda Nexia bilan to'qnashgan Lacetti yonib ketgani haqida xabar berilgandi. Namangan viloyatining To'raqo'rg'on tumanidagi Baxt mahallasida tongga yaqin bosqinchilik jinoyati sodir etildi. Bu haqda Daryo muxbiri Azizbek Abdullayev xabar bermoqda. Ushbu mahalla fuqarosining yashash uyiga yuzini niqob bilan to'sgan noma'lum kimsalar kirib, xonadon egasini taxta bo'lagi va qo'llari bilan ayovsiz urib do'pposlashadi. So'ng unga tegishli Note 7 rusumli qo'l telefonini olib g'oyib bo'lishadi. Tuman ichki ishlar bo'limining tezkor guruhi voqea joyiga borganida shubhali holatga duch kelishdi. Qo'l telefonidan tashqari ko'zga ko'rinarli joyda 500 ming so'm ham turgan, biroq pulga tegilmagan. Bu savolga javob topish unchalik qiyin bo'lmadi. Shu hududda joylashgan 54-umumta'lim maktabi tevaragiga qo'yilgan video kuzatuv vositasi yordamida Damas avtomobili voqea ro'y bergan vaqt oralig'ida 2 marta mazkur yo'ldan o'tgani aniqlandi. Haydovchi so'roq qilinganida haqiqatdan ham 2 kishini shu mahallaga tashlab ketgani, 1 soatlardan so'ng qaytib olib ketishga kelishilgani, aytilgan vaqtda kelgani, biroq ular chiqishmagani, mijozlarini kuta ortga qaytganini aytib berdi. Jinoyatchilar tezda topildi. Qizig'i 2 yigitni ham shu xonadon bekasining o'zi yollagan ekan. Turmush o'rtog'ining boshqa ayol bilan aloqalari borligidan shubha qilib, rashk tufayli alamidan chiqmoqchi bo'lgan. Bu niyatini gumonlanuvchilarning biri jiyani orqali amalga oshirmoqchi bo'lgan. Xizmat evaziga yigitga boshdan oyoq kiyim olib bergan, deydi To'raqo'rg'on tumani ichki ishlar boshqarmasi katta tergovchisi katta leytenant Akmaljon Hakimov. Hozirda mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Navoiy viloyati G'ozg'on shahrida 16-iyun kuni otasining dafn marosimidan qaytayotgan erkak va uning qarindoshlari toshbo'ron qilindi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi holat yuzasidan ma'lumot berdi. Ta'kidlanishicha, erkak shu kuni soat ertalab 8:00 da otasining dafn marosimidan qaytayotganda avvaldan kelishmovchiligi bo'lgan ayol bilan yana tortishgan. Shundan so'ng ayol turmush o'rtog'iga voqeani aytib bergan. Turmush o'rtog'i esa yana 2 nafar tanishi bilan erkakning oldiga borgan. Erkak uyiga kirib qarindoshlarini aytib chiqqan. Shundan so'ng tomonlar o'zaro janjallashib, bir-biriga tosh otgan. Oqibatda erkak va qarindoshi tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Hozirda fuqarolarga nisbatan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Toshkentning Chilonzor tumanidagi Muqimiy Chilonzor ko'chalari chorrahasida joylashgan ko'p qavatli uy devorida
cho'lpon xotirasiga bag'ishlangan street art paydo bo'ldi. Ushbu ijod namunasi Abdulla Qodiriyning xotirasiga bag'ishlangan suratning yonginasiga chizilgan. Bu haqda Daryo muxbiri xabar bermoqda. Ko'cha san'ati namunasini ko'cha rassomi Abdurahmon Umarov chizgan. Qo'shimcha qilish kerakki, street art namunalarining yoniga davomi bor yozuvli tablichka ham ilib ketilgan. Ushbu cho'lpon surati tushirilgan street art namunasining yaratilishi jarayonining boshlanishi aks etgan video dastlab blogger Feruzxon Yoqubxo'jayevning Instagram sahifasida paydo bo'lgan. 2020-yilning yozida Abdurahmon Umarov Chilonzor tumanidagi dahalarni turli tasvirlar bilan boyitish niyatida ekanini ma'lum qilgandi. Chilonzorni galereyaga aylantirmoqchiman. Keyin esa boshqa tumanlar, shaharlar, mamlakatlar va qit'alarga o'taman degan edi o'shanda. Uning so'zlariga ko'ra, Chilonzor ko'chalarida san'atga joy topish qiyin. Qonunchilikka ko'ra turar joy binolarining devorlariga chizishga ruxsat berilmagan. Ijtimoiy tarmoqlarda ekologiya qo'mitasi qirilib ketish arafasidagi Amudaryo katta kurak burunini ovlashga ruxsat bergani haqida xabarlar tarqaldi. Davlat ekologiya qo'mitasi bunga rasmiy munosabat bildirdi. Qo'mitaning bildirishicha, O'zbekiston Qizil kitobiga kiritilgan kamyob va yo'qolib borayotgan yovvoyi hayvon turlarini tabiiy yashash muhitidan ajratib olishga, ov qilish va ovchilik xo'jaligi to'g'risida qonunning qoidalariga muvofiq alohida tartibda Fanlar akademiyasining xulosasi inobatga olingan holda hamda Vazirlar Mahkamasining qarori asosida ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi tomonidan beriladigan ruxsatnoma asosida yo'l qo'yilishi mumkin. Fanlar akademiyasining 2020-yilning 4-dekabrdagi xulosasiga muvofiq Qizil kitobga kiritilgan 10 dona Amudaryo katta kurak burun baliq turiga kvota ajratilgan. Ushbu ajratilgan kvota yuridik shaxs tomonidan ko'paytirish va kelajakda ma'lum bir qismini respublikaning tabiiy suv havzalariga qo'yib yuborish maqsadida so'ralgan. Biroq xabarda qayd etilishicha, bugungi kunga qadar ajratilgan 10 dona Amudaryo katta kurak burun baliq turini ovlashga ruxsat berish bo'yicha ariza kelib tushmagan. Shu sababli hech kimga ruxsatnoma ham rasmiylashtirilmagan. O'zbekiston Qizil kitobiga kiritilgan yovvoyi hayvon turlarini saqlab qolish, ko'paytirish maqsadida ularni tabiiy yashash muhitlarida va sun'iy tashkil etilgan pitomniklarda ko'paytirish, shuningdek, qayta yetishtirish ishlarini amalga oshirish lozim. Davlat ekologiya qo'mitasi yovvoyi hayvonlarni, ayniqsa Qizil kitobga kiritilgan hayvonlarni ko'paytirish va tabiiy yashash muhitiga qo'yib yuborish bilan shug'ullanuvchi, mamlakatimiz faunasini saqlab qolishga o'z hissasini qo'shib kelayotgan yuridik va jismoniy shaxslarni qo'llab-quvvatlaydi, deyiladi qo'mita xabarida. Shuningdek, tarqalgan xabarlardagi shu yilning 2 oyida baliqning 50 dan ortig'i ovlangani to'g'risidagi aniq dalillar Davlat ekologiya qo'mitasiga taqdim etilsa, huquqbuzar shaxslarga nisbatan barcha zarur choralar ko'rilishi ma'lum qilingan. Eslatib o'tamiz, Toshkent viloyatida rossiyalik ovchi O'zbekiston Qizil kitobiga kiritilgan Tianshan qo'ng'ir ayig'ini ekologiya qo'mitasi rahbari ruxsati bilan otib o'ldirgani mahalliy jamoatchilikning keng muhokamalariga sabab bo'lgandi.